elektrolitik dissotsiyalanish qirqinchi test o'zbekcha to'plamda o'ttiz to'qqizinchi test ruscha to'plamda psh o'n uch bo'lgan yaritmada qaysi ion bo'lishi mumkin PH13 uch degani bu p osh 1 bir degani ya'ni 0.1 bir konsentratsiyasi bo'lish kerak eritma ishqoriy muhitda bo'lish kerak qaysi ion bo'lishi mumkin kuchli asos kuchli asos hosil qiladigan ionlar bular kaliy natriy ya'ni birinchi ikkinchi gruppani asosiy elementlari magniy va berlidan tashqari demak bir bo'lishi mumkin stronsi bo'lishi mumkin bir uch demak mis bo'lolmaydi chunki mis gidroksidi suvda erimaydi даже amoniy gidroksidi kuchsiz asos amoniy gidroksidini pshi bir bo'lmaydi bo'lishi mumkin to'rt besh uch lekin hmm, bir ikki bo'lmaydi kamdesosalanadi chunki amoniy gidroksidi ho'p o'shaing uchun bir uch degan variant olamiz s variant